بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان hayiti Arap tilida Idul Fitr so'zi bilan, Qurban hayiti esa Idul Azha so'zi bilan ifodalanadi. Id so'zi qaytish ma'nosini bildiradi. Bayramlar qayta-qayta kelgani uchun Id deb nomlangan. Eng muhimi, ikki Id kunlari Alloh taoloning ko'plab xayru barakasi mu'min musulmonlarga qayta-qayta keladi. Hanafi mazhabida hayit namozlari vojib amallardan sanaladi. Ramazon hayiti roza oyining tamom bo'lgani munosabati ila xursandchilik va shukrni izhor qilish uchun shariatga kiritilgan bayramdir. Qurbon hayiti esa haj ibodatlarining tamom bo'lgani munosabati ila va Allohning yo'lida qurbonlik qilishga tayyorlikni izhor qilish uchun shariatdagi bayramdir. Azizlar, endi Hanafi mazhabi bo'yicha hayit namozi qanday o'qilishi to'g'risida tushuncha berishni lozim topdik. Avval namoz boshlanishini, saflarni rostlash kerakligini e'lon qilinadi. Keyin hayit namozini o'qish niyat qilinadi. So'ngra Allahu Akbar deb qo'llar ko'tarilib takbir aytiladi. So'ngra qo'llarini kindik ostiga qo'yiladi. Imom ham, qavm ham Subhanakallohummani o'qiydilar. Keyin imom bilan qavm 3 marta Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar deb takbir aytadilar. Har takbirda qo'llar quloqning yumshoq joyigacha ko'tarilib, so'ng yonga tushiriladi. Bu takbirlarni ziyoda takbirlar deb aytiladi. Keyin ikki qo'l yana kindik ostiga qo'yiladi. So'ngra imom ichida a'udzu billah va bismillahni aytib, Fatiha surasini va Zam surani ovoz chiqarib o'qiydi. Keyin ruku va sajda qilinib, ikkinchi rakatga turiladi. İkinci rakatda ham imom ovoz chiqarib, Fatiha surasi bilan Zam sura o'qiydi. Qiroatdan keyin imom va muqtadiylar yana 3 marta Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar deb takbir aytadilar. Keyin yana bir takbir aytib, rukuga ketiladi va namoz oxirigacha o'qilib, salom beriladi.